bizning taklifimizga birinchi bo'lib Samarqand viloyati hokimligi javob berdi. Demak, biz boshladik. Двухкомнатная квартира новая отдали. Shahardan bersa, maktab, bog'cha, больница hammasi bo'ladi. Samarqand eski shahar turist keladi-ku. Jin ko'chasiga keladi. Zamonaviy Keng ko'chasiga kelmaydi. Keng ko'cha Nyu-Yorkda ham bor. Bu ikkita uyga ikkita olib borasanda ikkita kvartira ko'rsatadi. Qaysi kengashdan o'tkazgan? Nimaga asoslanib qurilgan? Smetasini kim qilgan? Qaysi loyihachi tayyorlab bergan? Hammasini ko'tardi. Если я вам честно скажу, здесь участковый не живет, здесь опер живет. Nima uchun uchastkovoy yashamaydi bu yerda? Oper yashaydi. Operga joy yo'q ekan, sherga qo'ygan operni. Uchastkovoy yashamaydi ekan. Nega uy qurdi? Men hozir bitta yetimni olib kelamda qo'yib qo'yaman. Спасибо. Спасибо вам. А чё? Как я рада. Я не думала, что самое лучшее. Одну комнату и трехкомнатную квартиру. Ой, спасибо. Ой, вот сейчас я могу хвалить. Keyin shaharda hozir 24 soat eng bitta o'ta shaharda suv bilan ta'minlaydi. Shaharda hozir 12 soat suv rejimiga o'tkazdik. Mana ilgari shaharda 5 soat suv beriladi, Sattepa katta-katta mavzelarda. Ana совсем направлен, ana прав. Mana ariqdek tursan. Aytib berman bu yoqqa, tushuntirib ber. Ana shu pravdaga, prav. Yonidan yana kovladagi yana qilish bor. Hozir nima qilish kerak? Ayting, nima qilish kerak? Yana uchastkovoyda ham mensimagan, boshqani ham mensimagan, mana qurilish bor. Yana keldik, yana syomka qildik, hozir yana tergov ketyapti. Nima qilish kerak? Bizlarimiz shu xalq azobini tortyapti. Hozirgi mana odamlarda ayb yo'q. Ular pul to'lagan qachon yashaymiz deyapti. Shaxsan o'zingizga tashaydimi ular? Hammasi o'zimizga. Hammasini ko'rib chiqishga vaqtingiz bo'ladimi? Yo'q, kechqurun nima qilaman? Bekorchilik. Ana, tashlayveraman. Assalomu alaykum. Davr Umar Rajab quruvchilarni uy joyini to'lov qilganman. Ko'p o'ch orasida qoldim. Urgut tumani Mirza qishloq mahallasida Mavlonova Rona kimga murojaat qilaylik? Iltimos yordam bering deyapti. Hali shuncha kelgan mana. Hamma o'tirib o'qiyveramiz. O'zingiz ham shaxsan javob qaytarasizmi? Ha, ko'p yozganlar hammasi o'zim javob qaytaraman. Shuncha narsa, lekin effekti yo'q-da. Sen menga shuni borku, ikkita variantidan olib qo'y. Bitta zakaz berma, 100 ta zakaz ber. Bu ikkita boshqa qaysi yoqsa-da ko'ramiz. Kelishdik. Halo. Rahmat, молодец, rahmat. Aylanib, xalq bilan gaplashib, odamlar bilan gaplashib yurish. Qanaqangi qabristonni yerga tegirma. Yo'q, mumkin ham emas. Bu kishiga bizlar tushuntirish ishlari olib bordik. Bu stadion aytayotgan taklif bu qabriston. Albatta, ha. Buni ko'chiradigan bo'lsa, bu yoqqa ertaga xalq qayerga ko'madi? Shaharda chiqib ketadi. Bitta odamda ko'tarmikda, men otam yotibdi, otam yoniga qo'ysin deydi. To'g'rimi? Ha, bobom yotibdi, urug'imiz yotibdi. Ajratilgan hamma bilan bu qabriston yeri teginilmaydi bu narsa. Shunday turadi, tushunarlimi yo'qmi? Hech kallam qotirma. Xursand bo'ldik, sog' salomat bo'lingizlar. Nima desa ekan, elni xizmatidan charchamang, kam bo'lmang. Ming martadan xursandman sizlardan. Sog' bo'ling. Mayli. Sizga ham rahmat. Assalomu alaykum. Biz Ruhi Zamin sayqali Samarqanddamiz. Yangi loyiha boshlash davomida biz respublikamizning barcha hududlari bilan telefon orqali bog'landik va bizning taklifimizga birinchi bo'lib Samarqand viloyati hokimligi javob berdi. Demak, biz boshladik. Bugun samarqandliklar, ularni o'ylantirayotgan fikrlar, umuman Samarqand hayoti haqida reportaj tayyorlamoqchi edik va rozi bo'lsangiz sizni bir kuningizga hamrohlik qilmoqchi.
bugungi kuningiz boshlandi soat 8:00 dan, to'g'rimi? O'zi umuman har kuni ish kuningizni bir vaqtda boshlaysizmi? 8:00 boshlayman har kuni. Yetarlicha uxlamagan odam ish unumi bo'lmaydi. Aha. Erkinjon aka, hozir biz ozgina stereotiplarni sindirib, sizni shaxsiy o'zingiz bilan qiziqmoqchimiz. Qaysi maktabni bitirgansiz? Qaysi viloyatda tug'ilgansiz? Samarqand viloyatida tug'ilganman, shu viloyatda. Qo'shrabot tumanida 64-o'rta maktabda o'qiyotganman. Aha. Maktabda necha baholarga o'qigansiz? Yaxshi o'qiganman maktabda. Aha, demak a'lochi bo'lgansiz. A'lochi desa ham bo'ladi. Qaysi fanlarni yoqtirardingiz? Yomon ko'rgan fanim bo'lmagan. Men hamma fanni normal o'qiganman. Yomon ko'rgan fan desak, ashullarni ayta olmasdik, qo'shiq ayta olmasdik, rubob cherta olmasdik, shundan qoloqlik bor edi. Boshqa fandan bilmadim lekin. Lekin adabiyotga qiziqishingizni biz ko'rganmiz. Siz Eshitilib qoldi turnalar sasi. Boychicha keltirdi qo'shnim bolasi. Torliq qilib qoldi ko'krak qafasi. Ay enajon ayting, Navro'z keldimi? Tog' tomonda osmon gumburlab qoldi. Cho'pon qirg'a qarab g'imirlab qoldi. Tol tagida qizlar qiqirlab qoldi. Ay enajon ayting, Navro'z keldimi debdi. Uyaltirmang, ketdik-da, davom etamiz. 3 ta viloyatda rahbar bo'lgan odam, 3 ta viloyatda bir-biridan farqi, odamlarida, turmush tarzida farqi bormi? Navoiyda ishlagan bo'lsak, Navoiy sanoatlashgan hudud hisoblanadi. Texnologiyalar rivojlangan. Ana shu kadrlarning ichida texnik yo'nalish bo'yicha kadrlar juda ko'p. Salohiyatli hudud hisoblanadi. Ertalab 8da hamma ishga boradi. Masalan, men Zarafshon shahrida ishdan boshlagan bo'lsam, hamma birdan ishga boradi. Masalan, besafar mana karyerlarga, poyezdlarda olib ketadi, hamma birdan ketadi, ishdan birdan avtobuslarda qaytadi. Ishchi shaharlar ular. O'sha garniyaklar shaharlari bular. Mana shunaqa joy u yer. O'z vaqtida oyligini olgan. Shuning uchun bu yerda texnologlarga, injenerlarga ehtiyoj katta bo'lgan. Har qadamda mana shu soha vakillarini uchratish mumkin. Odamlarning turmush tarzi ham, o'rtacha oylik sharqi ham boshqa hududlarga qaraganda yuqori bo'lgan. Surxondaryo O'zbekistonning eng chekka hududi hisoblanadi. Mana shu Afg'oniston bilan xabaringiz bor, chegaradosh bo'ladi, uzoq joy. Lekin u yerda qishloq xo'jaligi ancha rivojlangan. Odamlari, dehqonlari o'ta mehnatkash. Eng asosiy qalbi keng, mard xalq ular. Sog'inasizmi Surxondaryoni? Albatta, ishlagan joyingizda siz ham sog'insangiz kerak, hamma qatari men ham sog'inaman albatta. Samarqand viloyati eng katta viloyat hisoblanadi. Tarixiy viloyat hisoblanadi. Samarqand shahar. Bu yerda ko'p millatli aholi yashaydi. Bu joy ham masalan madaniyat o'chog'i bo'lgan. Shuni o'zidan bugungi kunda ham bu yerda ham eng ziyoli odamlar, institutlar ko'p, ziyolilar maskani desak ham bo'ladi. Hokimning vazifasi xalqni rozi qilish. O'sha joyda xalqni qachon rozi qilasiz? O'sha yerda ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy vaziyat barqaror bo'lsa, mana shu xalq rozi bo'ladi. Agar vaziyat barqaror bo'lmasa, o'sha joyda kim rozi bo'ladi? Albatta ishlarimiz ko'p. Endi mana 3 yil ichida ko'p narsalarga hokimlarning qo'li ochildi, ko'p narsalarga imkoniyat yaratildi. Haqiqiy ish boshlandi. Hozir ishlab charchamaydigan payt keldi. Lekin qilinmagan ishlarimiz ko'p. Odam ijtimoiy tarmoqlarda yozadi, boshqa qiladi, u bo'lmadi, bu bo'lmadi. Lekin bo'lgan ishni aytsa, solishtirsa, 3 yil ichida bo'lgan ishlar ham juda katta ishlar bo'lindi. Endi oldin shu narsa hozir yozyapti. Hozir hamma narsani olib rasmga tushirib qo'yish mumkin. Hozir ko'rsatyapmiz. Ilgari ko'rsatilmasdi hech narsa, to'g'rimi yo'qmi? Hozir kamchilikni ko'rsatyapmiz. Ilgari bu kamchilikdan 2-3 barobar ko'p kamchiliklar bo'lgan. Hamma joyda o'zgarish bor. Hamma sohada islohotlar ketyapti. Maqtanadigan narsa darajada emasmiz, lekin eng katta masala tarbiya bilan ta'limga juda katta e'tibor qaratilyapti. Endi kadrlar yetishmovchiligi bo'lyapti. Ikkinchidan, o'sha rahbarda boya aytdim, kadrlar yetishmayotgan, bilim ko'nikmalari
o'sha talabga javob bermay qolyapti. Erkinjon aka, bundan avvalgi yillarda bir 10 yillar avval sayyor qabul degan narsalar bo'lmagan. O'sha paytda sizlar nima ishlar bilan shug'ullangansizlar? Mana kecha bizga xabarimiz bo'ldi, siz ertalab soat 8 dan kechki soat 5 gacha sayyor qabul qildingiz. Bundan 10 yil avval shunday va sizda katta vaqt bo'lgan. O'sha paytlarda nima ishlar qilgansiz? U paytda ham qabul qilardik. Men qabul qilardim o'sha paytda ham. Lekin bunaqa ochiq qabul qilmasdik. Qabul qilardi, odamlar kelardi, lekin aldab jo'natib yuborardik, chunki imkoniyatimiz yo'q edi. Bu birinchi masala. Ikkinchi, paxta, g'alla davlat buyurtmasi bo'yicha ishlab o'sha paytda ham ishlardikda o'sha masalalarni qilardik. O'sha paytda ham o'ziga yarasha tashvishlar, o'sha paytdagi topshiriqlar bo'lardi, o'sha ramkani ichidagi topshiriqlar bo'lardi, o'sha ramkani ichidagi topshiriqlarni bajarardi. Bizda mansabdor shaxslar o'zini shaxsiy hayotini hech qachon hech qayerda oshkor qilmaydi va oilaviy marosimlarga, boshqa joylarga oilasi bilan birga borishi ma'qul ko'rmaydi yoki vaqti bo'lmaydi. Xorijda katta kichik har qanday mansabda ishlayotgan odam oilalari bilan shu ommaviy tadbirlarda qatnashadi. Sizda bu qanday? Qanaqa tadbirlar? Ommaviy tadbir. Mana misol uchun mustaqillik bayrami deylik, to'g'rimi? Qatnashaveradi, biz ham qatnashadik. Biz birorta mansabdor shaxsni oilasini katta tadbirlarda ko'rmaymiz yoki siz mansabdor shaxslar yoniga o'tirgizib qo'ymaydi, orqaroqda o'tiradi. Oilalari boradi, masalan, teatrlarga boradi, kinolarga boradi, boshqalarga boradi. Restoran, anaqalarga borish kerak. Endi boraverish kerak. Nima shanba kuni, bozor kuni bormasa. Men o'zim misol uchun boraman, teatrga boraman. Kecha farzandlarimni Toshkentga borganda teatrga bordik. Ana birinchi ustoz hammaga ota bo'ladi, ona bo'ladi. Mana shu yaxshi odam bo'lish bo'yicha insongarchilik nuqtai nazaridan aytgan o'gitlari ham har doim amal qilamiz. Eng asosiy meni otam maktabga doimiy ravishda kelib turgan. Maktab kelib, meni doskaga chiqarib, meni farzandimdan so'rang deb turib, meni doskaga chiqarib, fanlardan so'ragan. O'zi oddiy shofyor bo'lsa ham, 5 sinf o'qigan bo'lsa ham, kelib, doimiy ravishda so'rab turgan. Har kuni ham emas, endi bir oyda to'satdan kelib, qani bu farzandlarim qanday o'qiyapti degan menga, akamni sinflariga kirib, bizlardan o'qituvchilardan iltimos qilib, oxirgi partada o'tirib chiqartirgan. U paytlar uncha-muncha ota-ona emas. Men o'qimadim, sizlar o'qishlaring kerak dedi. Hozir quvvati qancha maktabingiz? 540. 540. Nechta bola o'qiydi faktingiz? 980. Endi sizga savol. U yoqda ham bitta maktab, bu yoqda ham, u yoqda ikki tarafda bo'lish shartmi? Necha metr u kollej? Hozir kollej maktabga o'tyapti-da. O'tgan hozir maktabga o'tgan. Ha, orqa ko'ray u yoqda. Ha? Birinchidan raqobat bo'ladi. Bularni mana orqa tomonda o'tib ko'rsagan bo'ladi. Stadion borda, mahallaning stadioni. Kattasi o'sha maktabni. Yo'q, maktabga qarash. Maktab balandligi. Maham mahallada o'sha stadionni o'zlari bersak-da, mana shu yerda mana shu joyda bemalol bitta korpusni qursak bo'ladi, yangi korpus. yangi korpus. Stadionga joy bor. Qani stadion qayerda? Stadion maktab darvozasidan chiqib bir 200 metr, 200 metr yo'l borda. Mana bu yerdan bemalol mana shu korpusni eni bo'yicha qo'yib, ikkida 3 qavat qilgan bo'ladi. 3 qavat. Stadion qayerda? Stadion mana darvozadan to'g'ri chiqib boramizmi? Uyda o'rtasida. Kolxozning stadioniga odamlar kirib ketaverganda, keyin Sadular davrida maktabni balansiga o'tkazgan odamlar bosib olgan. Katta stadion bor. O'qituvchilar xonasi, direktorning xonasini shu yoqqa ko'chirish kerak, yengil remont qilish kerak. Erkinjon aka, hozir ular maktabda bola ko'pligi uchun
Joyini kengaytirishmoqchimi? Yo'q. Boshqa masala bu yerda. Kabinning qarori chiqqanda, men bu yerda kollejimiz bor. Mana shu kasb hunar kollejini maktabga bergan. Men boshqa taklif aytyapman-da, bu joy katta joyda juda. Mana hozir keladi, mana bu. Kollej binosi. Endi uzoq bo'linib qolmasin deyapman-da. Endi bu juda katta bino, endi tashlandiq bo'lib qolgan desak ham bo'ladi. Buni futbol akademiyasiga berib, bir qismini. Narada katta joyi bor. O'sha joyga men raddomni ko'chirib kelmoqchiman shahardagi. Shaharning raddomiga bir pul bergan. Perixadash bilan. O'sha joyda yonida, shaharda raddomining yonida onkologik больница ham bor. Hayda orqasida. Onkologik ham pul bergan. Shaharning ichida, eski shaharda. Ikkalasi ham 3 etajdan bino qurar ekan. Unda ikkalasi ham qisilib qoladi. O'zi odamlar u yerga bora olmaydi o'zi. Borish juda qiyin, to'g'rimi? Rasa mana probka bo'lib qolgan. Mana shunaqa, shoferim ham biladi, shu atrofda yashaydi, probka bo'lib qolgan. Shu bilan futbol akademiya joylik bo'ladi. U yoqdagi maktab to'laqonli faoliyat yurita boshlaydi. O'sha joydagi poliklinikaga joy bo'ladi. Ham perinatal markaz bu yoqqa ketadi. U yoqda onkologiya joy bo'ladi. Bu yoqda maktab ham mana boyagi hozir kirgan 24-maktabda ham muammo yechiladi. Qarang, joy turibdi. Bu joylarning endi hammasini bir unumli foydalanish uchun bir yechimini topishimiz kerak-da. Naryoqda ham joy bor-da, zabordan naryoqda ham joy bor-da. Ana shu masalamiz ko'rayotganimiz. Mana yo'lda usti Urgutdan keladim, agar shu yerda tug'ruqxona bo'lsa, shu yoqqa shappa kelaveradi, to'g'rimi? Ichkariga kirmaydi shaharga. Shunda bo'lmasa, proyektirovщиклар bilan tayyorgarlik ko'ringlar. Onkologik больницаnikini qancha pul ajratilgan, bu raddomda anaqasi bo'yicha rekonstruksiyasi bo'yicha qancha pul ketadi bularga? Raddom yangi bo'lib, hech qanaqa pul ketmaydi, to'g'rimi yo'qmi? Raddomga pul qancha ajratilgan, buni raddom qilsak, podroddom bunga qancha pul ketadi? Yaqinda bir ijtimoiy tarmoqda Baxtiyorjon degan bir bolani, yonib ketgan bola haqida shu ma'lumot tarqadi. O'shanga eshitishimiz bo'yicha operatsiyasi uchun hokimiyat pulini to'lab beradigan bo'pti, shu rostmi? U bolani uyiga men bordim. Jonboylik. Jonboylik bola hozir yonboshdan uy qurib berishga tuman hokimi yordam berib yotdi. Keyin ularning aniq plani yo'q, operatsiyani kim qilishini ham. Qozog'istonga borgan, Qozog'istondan bitta bolani topib olgan, keyin u doktorga olib borgan, keyin pullari bo'lmagan, qilib beramiz degan, qilsak bo'ladi degan. Keyin hozir bizni bolalar shug'ullandi deganiki, boshqa vrach topib, posolstvo yordam berdi. Bular adreslarini ham bermadi, bular bilmas ekan, oddiy odamlar-da. Bola hali yuziga jarrohlik qilishga tayyor emas ekan yuzi. Yuz juda qattiq kuyganligi uchun bular Qozog'istonda ishlagan. Adashmasam, keyin bular Koreyaga bordi. Koreyada davolangan. Mana shu o'g'li Baxtiyorni u koreyschani ham gapira oladi, bek so'zlarni. Koreyaga borgan, davolangan. Shu odamlar yordamida? Yo'q, uyini sotgan bular. Bolasi uchun. Bolasi uchun uyini sotgan. Keyin qo'shnisidan bir kichkinagina bir sotiq joyda olgandaganiki, shu yerda bir uy, bir dahliz qurgandaganiki, o'sha yerda yashagan. Ular o'zlari harakat qilgan, qo'shnilar harakat qilgan, ota-ona harakat qilib bergan. Hamma harakat qilgan. Endi boyagi juda og'ir bo'lganda kuyish. Keyin EPQga ketirgani shu hozir. Qishloq yordam bergan, ota-ona yordam bergan. Endi bu operatsiyalar katta pul turadi-da. Endi katta pulda $80,000. Kichkina pul emas-da, to'g'rimi? $80,000 degan 800 million so'm degan. Ko'pchilik o'ylagan odam shunday borib mazza qilib kelyapti deydi. U deydi, vazir deydi, mazza qilib yuradi, yo hokim mazza qilib yuribdi deydi. O'zi hokim zo'rda deydi, mashina minib yuribdi, mazza qilib turibdi deydi. Kimga mazzadir, bilmadik. Lekin hamma o'zining vazifasini bajarishi kerak. Samarqand hudud jihatidan, geografik joylashuv jihatidan investorlar uchun qulaymi? Qulay. Umuman Samarqandga masalan investorlar nuqtai nazaridan emas, turistlar nuqtai nazaridan ko'p keladi. Ikkinchidan alohida toifadagi, ya'ni davlat rahbarlari, boshqa davlatda yoki bo'lmasam diplomatik pasport bilan keladigan mehmonlar juda ko'p keladi. Ularga endi alohida biriktirilgan gidlar bor. Также мы предоставили детальный проект по дорогам и системе водообеспечения.
for the streets Gagarin and Amir Temur. Для улиц Гагарина и Амир Темур. Regarding wastewater, the idea is to separate as much as possible the wastewater network and the stormwater network. Вот меня что интересует. Там сколько снос? 11,8 километров. Сколько снос? И под этой дорогой, вот коммуникация, кто будет делать? Вода, канализация, коммуникация, другие вот оптоволоконный свет. Это все как будет выглядеть? И за каждый метр квадрат сколько обходится? Ну, можно говорить, километр, сколько обходится. Gapini qabul qildik. Biz albatta yigitlarimiz shu yordam bo'ladi. Birga ishlaydi bugun. Mana Rustam Teshayevich mana shular bilan sizlar bilan birga bo'ladi o'sha seshanba kunigacha. And also Rustam Teshayevich is available anytime for us. O investorlarni ham shunaqa savolga tutdingiz, gaplari esdan chiqib qoladigan darajada. Ularga pul berib qilamiz-ku. Kreditni biz olyapmiz-ku, to'g'rimi yo'qmi? Qaytarib beradi. Bizlar zakazchi-ku. Shuning uchun bular oltin muttamchilik bo'lmash kerak. Nabarat ularga biz aytgandek qilish kerak. Biz pulimizni olib ketib qolsa ertaga ular. Ertaga xalq qaytaradi-ku, to'g'rimi? Davlat qaytaradi-ku. Ular mutaxassis sifatida bu yerda qatnashyaptimi? Yo'q, ular shu zakazchi qiladidagini shu kreditni shular oladi. Arablar kredit beradi, arablar bularni qilib bergan proyektning o'ziga 5 million dollar bergan Toshkent. Proyektning o'ziga. O'sha proyektni bizga qilib berish kerak. Shu proyekt hammasi bizlardagidek bo'lishi kerak. Bizlar hammasi ichiga kirib aytishimiz kerak. To'xta, bu yer bunday emas, mana bunaqa bo'lishi kerak. Bu yer bunaqa bo'lishi kerak. Mana bu yer bunaqa bo'lishi kerak. Bu joyni nimaga qilmagansan? O'sha bular hozir shu bilan hammasini kelishib olmasangiz, qog'ozga nima tushgan bo'lsa, o'shani qiladi bular. Qog'ozni mana shu daraxtni mana shugacha bular hisobga olaman. Daraxtni kesishga, bitta cho'pini kesishga, bitta cho'pini kesadi. Ot tassangiz ham ikkinchi cho'pini kesmaydi. Chunki qonun ustuvor-da. Tushunyapsizmi? Shuning uchun bular bilan puxta ishlab olmasak bo'lmaydi hozir. Ой, 6 миллионов нам дали. 6 миллионов дали, говорят. Когда Да. дали? Это в 2012 году. В 2012 году. Вот, давайте туда зайдемте, там получится дома. Всю ночь мы качали воду вот отсюда, последний раз в 16 А году. выход что предлагает? Ну, чтобы нам остановили дом. Кто должен? Вы кто нам- застраховали его? Не, кто нас затопил, Ну, пускай... кто затопил? Если дожди будет это? Нет, это от Бога, отхоз топит, в отхоз. от Бога мы не можем ничего Нет, брать? в отхоз же Арыки ничего не делает же. Обещают, но ничего не делают. Они подкопы не делают. Не. Они же Нет. условия должны сделать, не делают же они. Нет, слушайте, это не поливной вода же, кто-то специально не делает, правильно? Ну да. От природы же это, когда сели поступать, затоп бывает, правильно? Это же не наша частная собственность была. Это час. Государственная, А свекровки щас- дали. А сейчас государственный, что ли, тоже? Ну сейчас я не знаю, сейчас муж в наследство вступил. Не, сейчас частный или государственный? Если государственный, себе заберем, вам другой, вот двухкомнатную квартиру новую отдадим. Ну и давайте, нам давно уже должны дать. Тогда Или давайте. не хотите вы его восстанавливать? Нет, Тогда нам однокомнатную давайте мы восстановим слушайте, сами. это, во-первых, не подлежит к восстановлению. Ну да, это нам... Да, его снести надо. Вот просто. смотрите, хакимияти нам постоянно говорят, 6 миллион пул бердик, говорит, не могу хмадым. Зоя Апа, да? Вот это полненький Ой, сидит Зоя, так, ну, постоянно ваша- голову морочила. Не, Зоя Апа это другая. Сарева. Ну, бошмай антрада, 6 миллион пул алдыңыз, 6 миллион пул алдыңыз, дейді. Я говорю, если дом восстановления не принадлежит, куда я это делаю? И мы вынуждены были вот этот дом построить вот, рядом. Не на Здесь свой- кто живет вот здесь, в данный момент? Никто здесь не живет, мы вон там. Не, вы, вот этот дом чья это? Рыжова Алексея. Где Алексей? На работе я по доверенности это все делаю. Тут сколько это? Где-то 63 квадрата.
hamma shu yoq 100 ming kishilik shahar quryapti. Shahardan bersa maktab, bog'cha, больница hammasi bo'ladi. Областной больница anaqa bu shoshilinchi ham shu yoqqa ko'chadi. Havasi ham shu yoqqa ko'chib ketadi. Bersam mana shu uyda shunday tashab ketadi. Hammasi tekstimizlarni berdi. Yo bog' bu yoq qaytadan bir narsani quramiz-da. Xona yo'qmida. 3 ta xona beraman, 3 xonali uy beraman. Borib ko'ring, zo'r uy. Bundan ko'raylik, masalan, ana sotsan hech pulga sotmoqchi. Ikkinchidan bu ikkita uyga ikkita olib borasanda ikkita kvartira ko'rsatasan. Tushunayapsizmi yo'qmi? Agar ham yerding uylaridan olib borib ko'rsatasan. Tushunding? O'sha joydan biz sotib olamizdagilik olib beramiz bularni. Buzish kerak faqat, boshqa yo'l yo'q. Bu uyni buzmasa bo'lmaydi, birov bosib qoladi, o'lib qoladi. Не. Я могу представить вам 2 квартиры, вот новые квартиры. Оба посмотрите. Если вам понравится, я могу давать квартиру. Вообще это ваше совесть, мне это не надо вообще-то. Просто я ваше состояние, и у нее нету ничего. Поэтому вам предлагаю. А то вы сами должны делать. Нет, это же не наша вина, что нас арык постоянно топит. Это же арыки должны лоток делать. Ничего же не делается. За это же деньги выделяются же. А что они ничего не делают? Как не делать? Где это? Ничего не делает. Вот с 12 года ничего не делает. Вот он говорит-то. Обещает он, ничего не делает. Принял каналы и коллектора согласно. Вот этот дом такое состояние, Арика никакого отношения не имеет. Она просто она просто свою жизнь уже отработала. Это от Арика вода пришла 1,5 метра вода. Хорошо, mayli, aroq bo'lib qolibdi. A bu taraflardagi uylarga ham borsak mana shu tepadagi uylar ham qulab yotganlar. Yo'q, bizning uyimiz normal. Sizga aytyapman, 150 yillik qulab tushgan uylarga olib borib ko'rsataman men sizga. Yo'q, bizniki yaxshi edi. Shu 5 marta zatop bo'lgandan keyin shunaqa ahvolga tushib qoldi u. Ya zatop emas, tepasidan ketgan-ku, uni pastidan ketgan. Yo'q, tepasidan ketmadi, u yerdan suv tortib ketdi. Hay, tepasi ham sharmanda bo'lyapti, ko'rdik-ku hozir videoni. Yo'q, hozir sharmanda bo'lyapti. Uy o'tiryapti-ku bunaqa qilib. Bu uyni buzish kerak. Siz buzolmaysiz, agar qo'shningiz rozi bo'lmasa. Gapni eshiting. Agar qo'shningiz rozi bo'lmasa, siz buzolmaysiz. Siz rozi bo'lmasangiz, qo'shningiz buzolmaydi. Mana shu turaveradi. Men gapni eshiting. Bu tushunmaydi. Yo'q, bu tushunmaydi. Buni imkoniyati yo'q. Yo'q, imkoniyati yo'q buni. Yo'q, bizaman deydi. Kechirasiz. Yo'q, to'xtab turing. Men aytyapman men sizlarga. Ikkovini ham beringlar menga, men sotib olaman sizlardan. Ikkovsi hech narsa, ikkita kvartira beraman deyapman. O'zi kichkinagina joy. Borib ko'ringlar ikkovlaring anaqadan motoritdan. Hozir shaharning hammasini shu yoqqa qo'yamiz. Shu yoqqa qo'yamiz. Bu yerdagilarga mana ertaga bu yerdagilar imkoniyati bo'lsangiz, mana bir taklifim. Ikkinchi o'zingiz shu yerda yo'q, menga tegib ikkovlaring ham buzinglardaginiki qaytadan qurib olinglar uyda. А зачем я должен деньги давать? Это ваша собственность же. Она же ветхий дома, это трущобка же. Почему я должен деньги давать-то? Это же за то, что нас топило, поэтому так стало. Извините, пожалуйста. Идем тогда вот поселка посмотрим, вот у нас есть Фидоила. Все дома такие. Идем туда, двухэтажные дома есть, очень много такие это стали. Что, я должен деньги платить, что ли? Не, вы меня извините, он крепкий был, хороший дом был. Вот после 5 затопов он такой стал. Тогда есть второй вариант есть. Кто виноват, это если он виноват, пожалуйста, подайте в суд. Решение суда дает, а он будет платить вам. Хорошо, это единственный выход, если вы хотите так. Quloqsamayapti. O'zlari aybdorda, o'zlarining uyi. Ko'rdingiz hozir, to'g'rimi? Qurib olgan bu odam naragisi 120 yil deydimi, qancha deydi? 100 yildan oshgan uy. Fundamenti yo'q uy. Endi avariy holatga qo'ygan, obshi do'g'ri bo'lgan. Bu buzsa qo'shnisiniki ham buzib tushadi, to'g'rimi? Ikkalasi ham buzolmaydi. Shuning uchun aytdim-da, bular ikkalasi ham qurolmaydi buzgan bilan. Shuning uchun aytdim, buni buzib tashlash kerakligini men aytdim, ikkita kvartira qilib beraman sizlarga dedim-da. Sug'urtalab qo'ysa pul to'lab beradi sug'urta kompaniyalari.
Butun dunyoda o'zi qabul qilingan qonuni bor hayotda. Shunga o'tyapmiz, shunga boryapmiz. Endi buni uyini qilsa bo'ladi hozirgisini. Hozir o'ylab qo'ydim. O'sha uyda narxiga buni sotamiz biz. Odam oladi. А вы старший, да? Я старший. А вы старший. Что хотела сказать. Вот сразу обратите внимание, как будет наш дымоход и это, что потом Где гасим? Идем сюда, идем, посмотрите, пожалуйста, вместе разберемся. Мы обращались с 14 августа 2018 года. Да? Химия, 2 месяца. Надо немножко подальше, чтобы видно было, где сток и где дымоходы наши, все. Ваш требование что надо делать? 43 года мы живем. По требованию соседей обязуюсь дополнительно поставить между нами стену. Стены нет. Тем более, сказали, в один кирпич поставь стенку. Еще там не было никакого строительства. Я сказала, второй этаж не будет. Слушайте, вы там неправильно делали, мы посмотрели там. Где? Вот с задней стороны. Вот это там никакой требования не соблюдали. Вот. Где вы говорите воздушная подушка, вот это место. Да. Давайте пройдем. Не вправо, я прошел, посмотрел, вот и съемка есть. Что я не так сделала? Вот Фармон, объясни, пока я посмотрю это. Mana bu bunikida Kladovka. Bu mana qurib olgan. Birinchidan bunaqa etaj qurish mumkin emas. Umuman hammasi bironta qonunga to'g'ri kelmaydi. Общий договор bo'lgandagi hammasini sotib olib qurish kerak edi. Hammaga. Hozir bittasini tashlab ketdi, hozir qara, bo'g'ilib qolgan. Bu yoqda ham baland etaj. Ikkita babulkani hech kim yo'q, shunday qilib qolgan. Bularni endi rozi qilish kerak edi. Hammani bir ko'zda qarash kerak. O'zi bular ruxsat olib qurgan-ku, to'g'rimi? Ruxsat olib qurganda 3 etajga deb ruxsat olingan. Ular 4 etaj qurib olgan. Tushunyapsizmi? Keyin ana ular Sputnikda olib turadi-yu. Kim bular anaqa yozgan, Boku konferensiyasida hamma obyektlar bilan O'zbekistonni tanqidlagan. Samarqanddan chiqaramiz mana shu obyektlar deb. Bizlarda 159 ta shunaqa ob'ekt katta. Mana shu domda ham tepa qator 2 etaj noto'g'ri bo'lgan. Qog'ozda 7 etaj. Pul ko'ziga ko'ringanda qurib olgan. Endi turibdi shunda. Hujjat qila olmasdanmi? Hujjat qilib bo'lmaydi-da. Hujjat qilish uchun tepadagi 2 etajni buzish kerak, Xuddi shunday. 159 ta uy bor-da mana shunaqa. Shunaqa tepasida 2 etaj oshiqchasi bor. Bir xillarida oshiqcha, bir xillari 3 etaj bo'lsa ham 9 etaj, 7 etaj qurib olgan. 7 etaj deb berib olgan hokimiyatdan qaror chiqqan kelishgandagi. Anaqa lekin ruxsat bermagan. Bu UNESCO bilan tarixiy obidalar inspeksiyasi rozi bo'lmagan. Lekin ular o'zboshimchalik bilan qurgan, kelishgandagi. Kelishganlik uchun ham mana javobgar bo'lgan rahbariyat. Hali liharatga bo'ladi-ku. Liharatga boshlagan. Mana shuni endi azobini tortyapti. Bizlar ham shu xalq azobini tortyapti. Shunda asosan hozirgi mana odamlarda ayb yo'q. Ular pul to'lagan qachon yashaymiz deyapti. Assalomu alaykum, yaxshimisiz?
tushadigan Ulug'bekda. Ha. O'sha yerda toshlar chiqyapti, yo'l kesib o'tgan. O'sha toshlardan shunaqangi kallalarni ishlasak bo'ladi o'sha yerda. Toshning anaqasidan halaqada tosh, farqa toshlar. Proyekt qiling, necha pul turadi proyekt? Gap pulda g'oya qo'ying, shuni. G'oya amalga oshirsak, shu pulli bo'lish kerak. G'oyani amalga oshirish uchun pul kerak. Ha, mana shunaqa toshdan, mana shunaqa bo'ladi bu. Chizdi o'zi bo'lmaydi buni. Mana burunlari mana shunaqa chiqadi, hamma joyi shunaqa chiqadi. İdeyalarim bor dedi. Shu ideyalarim bilan bir yaqinda prezident aytgandek, siz dedi arxitekturni institutda gapirganingizdan keyin bir narsa qilishim kerak dedi. Shu narsalarim bor dedi. Vaqtingiz bo'lsa ko'rsatsam dedi. Takliflarim bor dedi. Bo'pti dedim, boraman dedi. Shunga keldim, hozir ideyalarni ko'rsatdi hozir. Chizmalarni, eskizlarini. Necha pulga qilinadi, qancha ketadi, material nima, ish haqi qancha bo'ladi, cho'ntak ko'taradimi? Mana Telegram to'la mana Telegram, mana. Telegram mana. Bu отдельно jalobchilar uchun. Ha. Ketdi bunda. Qani nechta anaqa bo'ladi? Shaxsan o'zingizga tashaydimi ular? Hammasi o'zimga tashlaydi. Hammasini ko'rib chiqishga vaqtingiz bo'ladi? Yo'q, kechqurun nima qilaman bekorchilikdan. Mana, tashlayveraman. 07.02.20-yilda bo'lib o'tgan Samarqand viloyat hokimining sayyor qabulida murojaatimiz ijobiy hal qilindi. Tezkor 2 soat ichida. Hamma shu ichida bor. Shuni olamizligini shuni qo'yaveraman, zebuni tashlaganman. Mana buni masalan 43 minut 20.500 kilometr. Meni ishimni ko'rib bering deb. Mana shunday boshaman mana masalan. Buni ko'rilmagan misol uchun. Nazorat qiladi iqtisodiyot. Mana bo'lmadi deyapti, asosan ishim ko'rib bering. Tezlashtirgan telefonga bo'lmayapti, hokim menga chiqyapti, tez qilsang bo'lmaydimi, boshqa qilsang bo'lmaydimi deb hozir unga qiladi. Assalomu alaykum. Bobur Umar Rajabov quruvchilarni uy joyini to'lov qilganman. 2 o't orasida qoldim. Urgut tumani Mirza qishloq mahallasida Mavlonova Rona. Kimga murojaat qilaylik? Iltimos yordam bering deyapti. Pechat qilaylik, o'zimiz ham yozaveramiz buni. Qo'yib qo'yamiz degan. Kerak bo'ladigan bo'lsa. Qo'yamiz degan ekan. Ketdi. O'zim shaxsan javob qaytarasizmi? Ha, ko'p yozganlar hammasi o'zim javob qaytaraman. Kechqurunlari yozganlar ham bunga boshqa odam yozib kirmaydi, do'sti yo'q. Ustaxona qayerda? Ustaxona aeroport tomonda, lokatorda. Ha, ustaxonaga chaqirish kerak edi. Bular hammasini o'zingiz qilasizmi? Ha, o'zimiz qilamiz. Men birinchi maqsadim bularni ko'rsatish emas. Men birinchi maqsadim o'sha havo issiq paytda, yoz paytda men shaharlarni aylanib turaman-da, haftasiga 3 marta, 4 marta. Keyin bulvardan o'tsam, yaqinda remont qilingan joyda svetilniklar o'rnatilgan ekan. Endi u narsani soham bo'lgani uchun qiziqdim. Ha, qiziqdim. Hech qanaqa bir shahar ko'rkiga hech mos kelmayapti-da. To'g'ri. To'g'risida 200-300 yillik binolar turibdi. U yerda necha asrlik turibdi. Bizlardan qolgan qiyshayib, hech mana bunaqa narsalar, bu narsani sotamiz, hech nima shahar ko'rkiga mos kelmaydi. U mana bu yerda har bitta nimalardan simlar o'tish kerak. Ular shunday havodan qilinganda bir ulgili-da. Endi men tushunaman bu narsani. Bu ko'p vaqt oladi. Qancha yasaysiz mana shundan? Buni bir kunda bitasa bo'lmaydi. Masalan, mana sen 100 tani necha oyda yashaysiz mana? Ana shunaqa savol beraylik bo'lmasa. 100 ta bo'lsa, har bir 2-3 oy ketadi-da. Va yaxshi narsa hech qachon tez bo'lmaydi. Arzon, tez bo'lmaydi-da. Bittasi necha pulga tushadi senga? Bittasi примерно 8-9 millionga tushadi. Mana hozir men lampasini qo'ymayapman, chunki topolmadim. Toshkentga ham bordim, bu yerda ham qidirdim. Hozir qarang, shuncha narsa qilgan yaxshi yoritmaydi. U kishi u kuni bu kishiga ham aytdi. Shuncha narsa, lekin effekti yo'q-da. Sen menga shuni borku, ikkita variantidan qilib olib ber. Ko'chani menga ayting, o'sha ko'chaga moslab kelaman. Qay ko'cha? Orzu Mahmudovkani. O'sha Sibirskiy ko'chasi, ha? Da. O'shanga bitta qo'ygin, ikkita qo'ygin, qaysini? Ularda ham bitta taklif bor-da, arxitektor institutida domlalari qo'ygan. O'shani qo'yib qo'ygin, qaysini to'xtatsa, men senga aytaman, bitta zakaz berman, 100 ta zakaz beraman. Xo'p. Ikkita boshqa qaysi yoqsa-da ko'raman. Maylimi?
ishlaydi. Xo'p, rahmat, молодец, rahmat. Shu yerda ishlaymiz, keling. Bolani ustaxonasi bor ekan, zo'r narsalar takliflari bor. Yaxshi bola ekan dedi-da. Peterga bolalarim ishlaydi dedi-ku, ishlab kelgan dedi. Peter shu narsalarning ana yurtida. Ana shundan ko'rganda bitta qilyapti. Bizga yangilik. Buniki qimmatda bunga buyurtma bermaydi odamlar. Shunga bu ichi achiydi. Men bunaqa narsalar odamlarga beradi, oddiy narsalardan qiladi. Bu keyin ichi ochiydi buni. Tushunyapsizmi? Arzonga ketyapmiz-da hammamiz. Bularga qimmat. Nimaga qimmat bularga? Chunki bular sifatli. Vaqt ketadi bularga. Masterlar ham pul oladi, ko'proq pul oladi. Sifatli qilgani uchun. Qolganlar birinchidan materialdan uradi, ikkinchi nomiga qiladi, uni stoykaga o'xshattiradi. Bog'cha qilsa bo'ladi-da. Qaysini? Vaqtiga bog'cha bo'ladimi? Yo'q. Shuni bog'cha qilsa bo'ladi. Bog'cha uchun qurilgan, lekin faoliyat yuritilmagan. Ana bilan gaplashishimiz kerak-da. Az bilan. Bofanda bilan gaplashib, shuni joyi bog'cha qilsa zo'r tushadi o'sha. Hech qanaqangi qabristonni yeriga teginmanglar. Yo'q, mumkin ham emas. Bu kishiga bizlar tushuntirish ishlari olib bordik bu kishi. Bu stadion aytayotgan taklif qabristonni joyi. Buni ko'chiradigan bo'lsak, bu yoqqa ertaga xalq qayerga ko'madi? Shaharda chiqib ketadimi? Odamlar ko'cha ko'tarilib ketadi. Men otam yotibdi deydi, otam yoniga qo'ysin deydi. To'g'rimi yo'qmi? Bobom yotibdi deydi, urug'imiz yotibdi deydi. Ajratilgan hamma bilan bu qabriston yeri teginilmaydi bu narsa. Shunday turadi, tushunarlimi yo'qmi? Hech kallam qotirmang. Xursand bo'ldik. Sog'-salomat bo'lingizlar. Nima desa ekan, elni xizmatidan charchamang, kam bo'lmang. Ming martadan xursandman sizlardan. Sog' bo'ling. Mayli. Sizga ham rahmat.